Bolam, noning qaynoqmi? Qaynoq dodam, keling. Mana ko'ring. Mana dodam qaynog'i, issiqqina. 4 ta noningdan sovur. Hop. Mana aka 4 ta qaynog'ini. Nonim ham 15 ta qopti. Tez sotib olsam, uyga borib, uydagilar bilan mazza qilib iftorlik qilaman. O aka, nechta non ekan, keling. Bugun ham nasib qilmabdi-da. Bolalarimga, ayolimga birga bugun iftorlik qilamiz dedim. 50 ta non olib chiqdim. Hali bittasini ham sotmadim. Mayli. Nasibdi. Ukam, noning qaynoqmi? Qaynoq, nechta? Qaynoq bo'lsa 50 ta ber. Aka, menda 15 ta qoldi. Voy ukam, Aka, senda 50 ta chiqadimi? chiqadi. Elita bo'ldi. Aka, hammasini sog' bo'ldim. Mana 250 ming, rahmat. Sizga ham rahmat. Mayli qo'shini, so'dingizni bersa, iftorlikni yaxshi o'tkazib oling. Sani peshinangga rizqing yozilgan bo'lsa, kutmagan joyingdan, kutmagan vaqting yetib kelasizga. Ey Allohim, o'zingga shukr. Goh eslasam eslagudek yoshligim bor. Mana qara, chaqirib qo'yding bizani. O'zi ovqat qilishni bilasanmi? Hey, mani qo'limdan hali ovqat yemabsanlar, bu dunyoga kelmabsanlar. 20 hafta pishiraman, ungacha simsiz chaqib turlaring. Og'ayni, yordam kerak emasmi? Bu narsani artish yuboraymi? Salla, mehmonsanlar. Yo'g'ini o'zini siqib tashla. Sal dasturxonga qanlaring, ol, olib o'tlaring. Ha? Sen nechimsan? Xotiringni olib keldingmi deyman. Ko'p gapirma. Ovqatingni qil san. Pisharmi kech qilib? Pishadini pishmaydi. Hozir boplayman. Boringga shukr, do'st borliging yaxshi. Qayda bo'lsam, qaydan yetib bormading sen? Biror kun yo'q mendan xabar olmading sen. Hozir 10 minut pishadi, 10 minut. Menga hech charchab tolmading sen. Boringga shukr, borliging yaxshi. Do'st bo'lib menga hech charchab tolmading sen. Bay. Sinfdoshlar, mana qo'l bola, qozon kabob. Bolalar, olinglar ovqatdan, olinglar. Ol, jigar, ol. Boringga shukr, do'st borliging yaxshi. Ey do'st. Gap yo'q sindosh. Ovqat va shirin chiqibdi. Hey jigar, bitta ovqat shirin emas, oqibat shirin. Diydor shirin. Qani, endi gapir. Bizning yig'ishdan sabab nima edi? Eshitamisan? Hech qanaqa sabab yo'q. O'zim shunchaki, bunday o'ylab qarasam, yoshimiz ham katta bo'lib qoldi. Hammamiz uylangandan keyin, yoshimiz o'tgandan keyin uyim, bola chaqam, ro'zg'orim deb bir-birimiz bilan ko'rishgan vaqtdan topa olmaymiz. O'shanga bugun bir hammani yig'ganim, diydor g'animat qilib, dardlashib, gaplashib, o'tgan kunlarni eslab o'tiramiz deb yig'uvdim-da. To'g'ri aytasan. Gap yo'q. Oqibatimizga ko'z tegmasin. Mana shunaqa ko'p yig'ilib turinglar. Baraka topsin dosh. Menga qaralaring sindoshlar, qachon biz ham xuddi shunaqa o'tgan kunlarni eslab, oqibatni tiklab, diydor g'animat qilib yig'ilib o'tiramiz. Yo bizning yig'ilishimiz uchun qaysi birimizning uyimizda to'y yoki aza bo'lish shartmi? Mana shu videoni oqibatsiz oqibatli sinfdoshligi jo'natib qo'ying. Bolalar, qachon yig'ilamiz? O'z yaqinlaringizga islomiy hadyalar sovg'a qilib xursand qiling. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان